assalomu alaykum hammaga xayrli kun kayfiyatlar yaxshimi alada qiynalmayapsizlarmi bugun bu ajoyib ma'lumotlar eshitishga hamma tayyorma muhimi hamma abet qilb oldimi qoi qorin insonni qorni och bo'lsa ham qanaqadir ma'lumotlarni qabul qilishi sal sekinroq bo'ladi и ma'lumot olinayotgan ma'lumotlarni hammasi ham miyaga kiravermaydi chunki xayolingiz ovqatda bo'lib qolishi mumkin manimcha soat ikkidan o'tyapti mana manimcha hamma abed qilib ulgurdi abed qilib uyqusiramasdan bugungi ma'lumotlarni diqqat bilan tinglaydigan bo'lsangiz bugun siz kutgan kun bo'ladi bugun hayotingizda o'zgacha va yangicha kun bo'ladi albatta shuning uchun hammangizdan iltimos qilib qo'yardim qanaqa tashvishingiz qanaqa g'am bo'ladimi yoki bo'lmasam qanaqadir sizni o'ylantirayotgan o'ylaringizni besh minut o'n minut yarim soatga esingizdan chiqazib bugungi ma'lumotlarga ochiq bo'ladigan bo'lsangiz inshaalloh siz uchun juda ham ajoyib kun shu bugun bo'ladi murataliyeva studentman hozirda belever loyihasi bo'yicha bronza komanda lideri Uh, bugungi beliver kompaniyasi o'zi nima ish qiladi nima bilan shug'ullanadi o'zi nima qilish kerak bu soha qanday soha keling shu haqida to'liqroq ma'lumot berib o'tib ketaman ekranlarimni yopib turaman uh, sizga ma'lumotlar aniq ko'rinishi uchun ekranda ko'rib turganingiz beliver kompaniyasining rasmiy savdo belgisi beliver kompaniyasi nima ish bilan shug'ullanadi internet magazini orqali iste'molchilarga mahsulotni yetkazib berish bilan shug'ullanadi ya'ni uh, bizni ishlab chiqaruvchimiz shisseda siyaka korporatsiyasi bu korporatsiya haqida oldin umuman eshitmaganman manimcha oramizdagi mehmonlarimiz ham oramizdagi insonlar ham shisseda nima ekanligini shiseda qanday korporatsiya ekanligini bilmasa kerak bir yillik tarixga ega bo'lgan ushbu korporatsiya sifatli mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha jahon bozorida birinchilikni kattaligi bo'yicha esa to'rtinchi o'rinda turar ekan eng en qizig'ini aytib o'tib ketaman beverl beliverdan oldin korporatsiya mahsulotlarini hali bironta kompaniya o'zbekistonga olib kira olmagan qirq no. to'qqiz yilga shartnoma qo'lga kiritish evaziga eksklyuziv mahsulotlarni yetkazib beradi keling shu mahsulotlarimiz haqida ikkitasi haqida to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman ilk mahsulotimiz faol marjon kalsiy asosidagi minerallar kompleksi hisoblanadi ushbu kompleksni kinava tubidagi marjonlarni so'nggi texnologiya nano texnologiya asosida yaratib bizga taqdim etib beryapti endi sizda savol tug'ilishi mumkin nima uchun aynan kalsiy birinchi bu so'zni eshitganimda man ham hayron qolganman kalsiy nimaga kerak ekan o'zi deb yoshligimda to'g'ri yoshligimizda bizga kalsiylar berishgan kalsiy gulkanati judayam ko'p ko'rganman juda ko'p eshitganman manimcha xuddi shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylaganman lekin juda yam muhimligini his qilmaganman aynan to'liqroq ma'lumot olishim evaziga kalsiyni organizm uchun qanchalik muhimligini keyin tushunib yetdim keling ko'rib chiqamiz kalsiy organizmdagi yetmish foiz funksiyani bajarar ekan ya'ni suyaklarimiz teri holatlarini tishlarimiz sochlarimizdan tortib tirnog'imizni uchigacha kalsiy o'zini faoliyatini bajarar ekan kalsiy yetishmovchiligi oxirgi ellik yil ichida global muammoga aylanib ulguribdi hattoki spid va rak kasalligidek globalroq aynan kalsiyni bu tarkibi haqida gapiradigan bo'lsak ekranda ko'rib turganingiz bu karal ya'ni marjon uh, tarkibida fosfoid oqsili vitamin d uch maydalashtirilgan dioksid kremi sarat kalsiylar asosida bundan olti yil avvalgi kashf qilingan formula asosida bizga taqdim etib beryapti endi sizni savol tug'ilishi ham mumkin albatta tabiiy holat ho'p kalsiy kerak ekan hop marjonni olishimiz shartmi endi keling ko'rib chiqamiz o'zbekistonda bugungi kunda aptekada umuman olib qaraganda kalsiyimizni judayam ko'plab turlari bor har xil kalsiy turlarini ko'rishimiz mumkin olimlar shuni ilmiy tadqiqotlar natijasida shuni ko'rishdiki har bir inson organizm uchun bir kunda bir grammdan to'rt grammgacha kalsiyga ehtiyojimiz bor xuddi sizni kunlik miqdordagi nonga bo'lgan ehtiyojingiz kunlik miqdordagi suvga bo'lgan ehtiyojingiz kunlik miqdordagi ovqatga bo'lgan ehtiyojimiz qay darajada muhim bo'lsa organizmni faoliyati uchun ham kalsiy shu darajada muhim ekan endi agar biz bir grammni olmoqchi bo'lsak gulkanat kalsiysdan o'n bir gramm iste'mol qilishimiz kerak ekan tuxum po'stlog'ida olinar ekan lekin bor yo'g'i tanaga to'qqiz butun o'nda bir foiz singar ekan xolos endi qolgan qismlarni ko'rsatadigan bo'lsak o'n olti butun o'nda yetti foiz o'n to'rt foiz eng qizig'i karbonat kalsiy ham marjonlarda olinadi oddiy texnologiya bo'lgani uchun ham bor yo'g'i organizmga qirq foiz so'rilar ekan xolos shu joyda mani qiziqtirgan bitta savol bordi voy oltmish foizi qayerga ketarkan deb o'ylaganman balkim sizda ham shunaqa o'y bo'lishi mumkindir eng qizig'i man o'ylaganimga o'zimda javob topganman balkim tabiiy yo'llar orqali chiqib ketsa kerak balkim terlash orqali chiqib ketsa kerak deb o'ylaganman lekin e, mutaxassislarni manga bergan ma'lumotiga ko'ra umuman keyin bildim shu narsani e, kalsiyni singmagan qismi organizmda qolib ketar ekan va yillar davomida to'planib cho'kinda tuz keyin tosh holatiga kelar ekan juda ko'p eshityapmiz bo'g'imlarda tuz yig'ilgan holatlarni o't puyagida buyragida siydik yo'llarida tuz yig'ilgan holatlarini keling endi bizda kalsiyimizni nima afzalligi bor birinchi navbatda yuz foiz tabiiy kalsiy hisoblanadi hech eshitganmisiz yuz foiz tabiiy non yuz foiz tabiiy deylik nimadir bugungi kunda manimcha yuz foiz tabiiy narsani o'zi ham qolmadi shekilli ximikat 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 bo'lib ketdi ham yo'q aynan bu kalsiyimiz yuz foiz tabiiyligini ushlab beryapti aynan nano texnologiya asosida kuchi bilan keyingi navbatda organizmda yuqori so'rilyapti ya'ni to'qson yetti foizgacha so'rildi keyingi navbatda manga judayam yoqqan xususiyati organizmni kislotali muhitni tushirib ishqoriy muhitni oshirib beradi bir so'z bilan aytganda organizmni tozalovchi xususiyati bor desak ham bo'ladi xuddi uyda чисткаda qanaqa uyni tozalaydigan bo'lsangiz umumanolib qaraganda e, posудalarni e, e, qay darajada yuvib toza qiladigan bo'lsangiz bu ham xuddi shunaqa xususiyatga ega ya'ni organizmni ichki organizmni tozalab beradi endi yana eng zo'r xususiyatidan bittasi magniy bilan bir qatorda oltmish xil makro mikroelementni o'zini kichkina tabletka ko'rinishiga keltirib berganligida udam hayratga soladigan narsa chunki oltmish xil narsa bir joyda bo'ladimi aynan nano texnologiya kuchida bunga erishildi bu nimaga kerak deyishingiz mumkin aynan mana shu oltmish xil makro mikro element bizni organizmimizni har bitta qismlarini bo'laklarini e, bo'lakchalari desak ham bo'ladi aynan mana shu makro mikroelementlar makro -nutri nutrientlar va mikro nutrientlardan tashkil topganmiz deylik bu olib qaraydigan bo'lsak kalsiy yana tushundik yana teri holatlarimizda tish tirnoq va suyaklarimiz uchun kerak bo'lsa kaliy yurak uchun kerak sink immunitetni ko'tarib beradi temir ya'ni qonni ko'paytirib beradi to'g'rimi serebro bor oltin bor bugungi kunda shu oltmish xil makro elementimiz bizni har bitta organizmimizni bo'lakchalari hisoblanadi aynan shular yetishmovchiligi oqibatida juda yam ko'plab kasalliklar yuzaga kelyapti kutilayotgan natija mana shu oltmish xil mikro mikro element borligi va organizmga to'qson yetti foiz so'rilganligi uchun bugungi kunda o'zbekistonda bir yuz ellikdan oshiq kasalliklarni oldini olishda va davolashga yordam berib kelmoqda bu qanaqa kasallik bo'lishi mumkin suyak bilan bog'liq barcha kasalliklarda teri soch va tirnoqlar holati bilan bog'liq bo'lgan kasalliklarda yuqori va pastki qon bosimi kasalliklarida anemiya holatlarida yurakning ishimik kasalliklarida сахарный diabet kasalliklaridan umuman olib qaraganda bir yuz ellikdan oshiq kasalliklarda natija berib kelmoqda endi keyingi mahsulotimiz bitta so'z bilan aytganda nobel mukofotini olgan mahsulot hisoblanadi boshqa so'z bilan manimcha ta'riflash keragi yo'q chunki nobel mukofoti dunyoda yagona bo'lgan va har tomonlama javob beradigan umuman nima desam bo'ladi analogi bo'lmagan desam ham bo'ladi hamma qo'l ko'taradi короcче bu mahsulotni shak shubha qolmaydi xuddi shu holatda nobel mukofoti beriladi keling shuni sirini aytib o'tib ketaman sizga oltita eng muhim <imitimus> vazifani bajarganligi uchun birinchi navbatda organizm tabiiy energiya ishlab chiqargan keyingi navbatda judayam kuchli antioksidant bo'lgan viruslarga bakteriyalarga zamburug'larga urug'larga qarshi kurashgan yurak nasos funksiyasini yaxshilagan yurak qon tomir devorlarini tromblardan xalos qilgan va yurakka qon yetkazib berishni ta'minlagan bosh miya faoliyatini qaytadan tiklab bergan teri to'qimalarida yosh va nozik hujayralar barpo etish evaziga insonni yoshartirgan va jigarda metabolik holatini yaxshilaydi ilmiy tadqiqotlar natijasida bu mahsulotlarni iste'mol qilish insonga o'rtacha o'n un yildan o'n besh yilgacha uzaytirilganligi aniqlangan bu fakt demoqchimanki 80 yil 70 yil 60 yil yashaysiz i plyus o'n qo'shib beradi demoqchi emasman. avvalo hammamizni umrimizni alloh taolo o'lchab bergan lekin sifatli va sog'lom hayot kechirishimiz uchun yordam beradi ushbu mahsulotlar balkim sizda qanaqadir tushungan joylaringiz bordir tushunmagan joylaringiz bordir balkim menga o'xshab birinchi marta eshitib hech narsani tushunmagan holatlaringiz ham bo'lishi mumkin aynan savollaringizga oxirida albatta javob berib o'tib ketamiz keling endi bu mahsulotlar qanday sotib olish mumkin va qanaqa imkoniyatlar beryapti bugungi kunda beliver kompaniyasi chunki ko'pchilikni biznessiz taklif qilishgan bo'lishi mumkin kimnidir ajoyib ish bor yur birgalikda qilamiz deyishgan bo'lishi mumkin keling shu haqida gaplashib o'tadigan bo'lsak bugungi kunda kompaniyamizda ikki xil toifadagi ikki xil toifadagi biznes yo'nalish bor magic bek bu hozirgi aytib o'tgan kalsiy asosidagi minerallar kompleksi hamda kainzi mahsuloti olti oylik kurs lechenia inson uchun uch yuz oltmish dollar plus bank xarajatlari beauty pe bu ee, bu mahsulotlar haqida kelgusida albatta gaplashamiz bular haqida ham ajoyib insonni ya'ni beauty degani go'zallik degani bo'lsa aynan insonni ichki organizm go'zalligini oshirib beruvchi mahsulotlar hisoblanadi va elitbe Uh, bunda <coughs> kalsiy asosida minerallar kompleksi kazim hamda root life mahsulotlarimizni olishingiz mumkin bular haqida ham kelgusida albatta to'xtalib o'tamiz endi mahsulotni xarid qilganingizdan so'ng mana shu 3 toifadan biriga kirishingizni o'zingiz sezib olasiz bu nima degani bugungi kunda kompaniyamizda uch xil toifa insonlari bor birinchi eshitgan odamda uh, qanaqadir man mahsulot sotib olishim kerak ekan yoki bo'lmasa men boshqa ish qilishim kerak ekan deb noto'g'ri tushunchaga ega bo'ladi keling shuni hozirdan to'g'ilaymiz bugungi kunda kompaniyamizda uch xil toifadagi inson bor o'zingiz uchun qaysi toifaga kirishingizni aniqlashingiz mumkin birinchi toifadagi insonlar o'zini va oilasini sog'lig'ini o'ylagan insonlar ikkinchi toifadagi insonlar mana shu mahsulotlarni tekinga olishni xohlagan insonlar ya'ni bu mahsulotlar har 6 oyda sizni uyingizga bepulga kirib borish imkoniyati ham bor keyingi navbatda qo'shimcha daromad qilishni xohlagan insonlar bugungi kunda men qo'shimcha daromad qilishni xohlab kirgan bu loyihada ham ota onamni oilamni sog'lig'ini tikladim hamda ushbu mahsulotlarni tekin iste'molchiga aylandim va bugungi kunda qo'shimcha daromad bilan ham shug'ullanyapman keling endi nima qilish kerak kompaniya sizga ikki xil toifadagi bonusni beryapti maliy bonus bu har oyda beriladigan oylik daromad chunki bizni hozirgi kunda miyamizga bitta narsa singanki oylik degan yani, so'z biz uchun juda ham xotirjamlik belgisini beradi ya'ni bir oyda baribir oy e, oxirida baribir oyligimni olamanku degan yani, xotirjamlik insonda bor aynan bu mayli bonusi ya'ni oylik daromadingiz болhой bonusni keyinroq ko'rib chiqamiz keling nima qilishimiz kerak doimiy qilib yurgan ishimizni bugungi kunda kompaniya shu ishlarimizga pul beryapti bir so'z bilan aytganda doim nimanidir maqtab yuramiz kimnidir maqtab yuramiz yoki ya, yomonlab yuramiz baribir biz hamma narsaga bugungi kunda har bir bosayotgan qadamimizga nimagadir kommentariya bildirib ketamiz bir so'z bilan aytganda kompaniyamiz nima deyapti mahsulotni ol mahsulotda rezultaт ko'rganingdan keyin baribir inson aytmasdan turaolmaydi kim yaqinlaringga aytish evaziga bu biznesni boshla deyapti nima degani keling endi bilmayman orangizda judayam ko'p tanishlari bordir judayam ko'p yaqinlari bordir misoldan manda judayam ko'p chiqqan yaqinni bilganlarimni yozib chiqqanda to'qson to'qqizta yaqin insonim bor ekan endi kompaniya nima deyapti mana shu yaqin insonlaringga bu loyiha bo'yicha tanishtir va ikkita yaqin insoningni taklif qilish uchun qancha muddat ketadi keling buni jadval ko'rinishida işte, ko'rib chiqamiz uh, birinchi hafta deylik bir hafta vaqt kelsin chunki agar siz bir soatdan gapiradigan bo'lsangiz ham ikkita insoningizga aytib qo'ygan bo'lasiz haftalik tizimni olamiz birinchi hafta ikkita yaqin insoningizga taklif qildingiz kompaniya nima deyapti o'zing qilgan ishingni shu ikkita yaqin insoningga ham o'rgat bo'ldi hamma narsa xuddi uyda hamma manimcha ovqat qilishni biladi bu ham xuddi shunday gap hamma doim nimanidir maqtashni biladi mana shu ishingizni boshqaga hmm. o'rgating ya'ni ovqat qilishni to'rtta ikkita yaqin insoningni uyga olib kelib olib bir hafta davomida de. ovqat qilishni o'rgat ikkinchi hafta baribir ovqat qila oladi u kuydida kuydiradi boshqa qiladi deydi xuddi shunaqa ikkita yaqin insoningiz ham ikkinchi haftaga kelib o'zini ikkitadan yaqin insoniga taklif qila oladi albatta faqatgina bizda mani bitta narsa xotirjam qilgani bu loyihada o'zi o'qitadi o'rgatadi <laughs> qanday qilishni degan narsa manga qanaqadir xotirjamlik bergan albatta insonmiz har doimo onamizni qornidan o'rganib tushmaganmiz albatta bizga o'rgatishsa bizga ko'rsatib berishsa biz bilan birgalikda qilishadigan bo'lsa bir marta ikki marta uchinchi martasida albatta o'zimiz sepla olamiz har qanaqa ishni ham keling üç, hafta uchinchi haftaga kelib mana shu ikkinchi haftadagi inson ham ikkitadan yaqin insoniga taklif qilganda sakkizta to'rtinchi haftaga kelib esa mana shu sakkizta inson ham o'zini ikkitadan yaqin insoniga taklif qilganda o'n oltita ikkita tarmoqqa ajratyapti o'ng va chap tarmoqqa keling bir tomonni ko'rib chiqadigan bo'lsak o'n beshta iste'molchilar tizimi shakllandi o'n besh qayerdan kelad degan so'zingizga aynan mana shu o'ttizga yaqin insonni ikkita tarmoqqa ajratadigan bo'lsak o'n beshtadan bo'lib chiqdim har bittasiga yetti dollardan daromad berganda aytib o'tish esimdan chiqibdi har bitta iste'molchilar tizimi uchun kompaniya sizga yetti dollardan daromad berib bu daromadni olti oy davomida beryapti bir so'z bilan aytganda bir marta qilingan mehnatga olti marta haq to'layapti endi o'n beshta yaqin insoningizga taklif qilganingizda mana shu bir yuz besh dollar daromad kelyapti bu narsani davom ettiradigan bo'lsak keyingi haftalarga borib o'ttiz oltita o'ttiz e, ikkita oltmish to'rtta umumiy hisobda bir yuz yigirma yettita iste'molchilar tizimi shakllanadi har bittasiga iste'molchilar yetti dollardan berganingizda sakkiz yuz sakson to'qqiz dollar daromadga chiqasiz va mana shu joyda большой e, bonus sifatida sizga sakkiz ming dollar yoki lada grand mashinasi beriladi manimcha vaqtimiz sal tig'izroq shuning uchun tezlashtiraman aynan mana shu большой bonusga ke keladigan bo'lsak ya'ni bu e, o'z nomi bilan e, judayam ko'plab sovg'alarni taqdim etyapti bronza komanda lideri bo'lasiz sakkizta kam tarmog'ingizda bo'lganda shu kunni o'zida mahsulotni tekin iste'molchiga aylanasiz kam tomoningizda ellikta iste'molchilar tizimi shakllanganda sizni kumush komanda lideri etib tayinlaydi uch yuz ellik dollar oylik daromadingizdan tashqri kompaniya sizga 7 kundan 10 kungacha bo'lgan dunyoning ekzotik orollariga sayohatni beryapti orangizda balkim sayohatga tekin borib kelganlar bordir bormi rostdan ham yoki bo'lmasam tekinga boraman inshaalloh deb turib niyat qilganlar bordir aynan sizni bugun niyatingizga yetadigan kunga bir kichkinagina ko'rsatkich berib o'tib ketamiz aynan mana shu yetti kundan o'n kungacha bo'lgan tekinga mutlaq tekinga bo'lgan dunyoning bo'lgandunyoningizotigarolariga sayohat qilishingiz mumkin keyingi navbatda kam tarmog'ingizda bir yuz yigirmata iste'molchilar tizimi shakllanganda sizni oltin komanda lideri etib tayinlanadi uh, mana shu kunda sakkiz yuz qirq dollar daromaddan tashqari sizga sakkiz ming dollar yoki lada granta avtomashinasi birinchi avto bonusingiz tarzida olishingiz mumkin kam tarmog'ingizda 300 ta iste'molchilar tizimi shakllanganda sizni platina komanda lideri etib tayinlaydi ikki ming bir yuz dollar oylik daromadingizdan tashqari kompaniya sizga ikkinchi avtobonus sifatida 20 ming dollar yoki Elantra avtomashinasini sovg'a tariqasida sizga beryapti xohlang mashinani oling xohlang pulni oling endi kam tarmog'ingizda sakkiz yuzta iste'molchilar tizimi shakllanganda rubin komanda lideri etib tayinlanasiz 5600 dollar oylik daromadingizdan tashqari sizga 3 avto bonus sifatida ellik ming dollar yoki prada avtomashinasi beriladi bunda ham tanlov o'zingizda bundan tashqari bizda 100 000 dollar 300 000 dollar ko'chmas mulk sifatida beriladi yoki bo'lmasam n uy xarid qilishingiz mumkin keyingi navbatda bugun birinchi shu summani eshitganimda man ma, e, hattoki ichida necha pachka bo'lishini ham bilmaganman mandan shu summa nechi pachka bo'ladi deb so'rashganda de, judayam katta summadagi pulni aytganman lekin aslida bilmas ekanman lekin bugun aniq bilaman shu narsani doim orzuyimizga keyin hozirgi kunda kompaniyada ishlayotgan har bitta insonni hamkori maqsadiga aylangan yiliga million dollar endi sizga savol mana shu million dollar ichida nechi pachka bo'ladi nechi pachkasi million dollarga olib keladi o'ziz uchun bir hisoblab ko'ring man birinchi marta berishganda topaolmaganman keyin keyin rostdan ham qancha pul aqlingizga sig'sa mana shu pulni cho'ntagingiz ko'tarar ekan endi mana mahsulotlarimiz haqida ma'lumotlarga ega bo'ldingiz nima qilish kerakligi ge, haqida ham ma'lumotlarga ega bo'ldingiz endi sizda qanaqadir savollar tug'ilgan bo'lsa mahsulot marketing umuman olib qaraganda mana shunday savollar tug'ilgan bo'lsa bemalol berishingiz mumkin albatta javob berib o'tib ketamiz hech qachon tortinmaslik kerak sizni nimadir o'ylantirayotganligi tabiiy holat chunki man eshitganimda o'ylaganman o'zi bu dunyoda hali <ion> uncha <up. sonern> muncha kasallikni davosi bor deb eshitmaganmanu lekin bitta mahsulotni o'zi nimaga bir yuz ellik xildan ortiq kasalliklarni oldini olinyapti bu mahsulot manga qiziq tuyulgan и kalsiy shunchalik kerakmikan yoki bo'lmasam oltmish xil makro mikro elementni bitta kichkina tabletka ko'rinishiga keltirish mumkinmikan degan savollar juda yam qiynagan mani lekin mani bitta kamchiligim bo'lgan man o'sha paytda bermagan savol bermaganligimga ham suanaman lekin keyin eshitganimda man bu mahsulotlar haqida to'liqroq o'rganishga harakat qilganimda yoki bo'lmasam o'zimdagi savollarga javob topishni boshlaganimdan keyin tushunib yetganman inson qachon tushunadi tushunganlarni qachon tadbiq qila oladi darsda ham manimcha o'qituvchilar doim darsni o'tib bo'lgandan keyin kimda qanaqa savol bor kim qayerga tushunmadi deb turib doim savol berishadi mana shu savol javoblar asosida ham siz tushunmagan joylaringizni tushunib olish imkoniyatingiz bor mana shunaqa qanaqa savol bo'lishidan qat'iy nazar rostdan ham bu to'qson yetti foiz so'riladigan kalsiymi deb turib so'rash imkoniyatiga egasiz tortinmang muhimi bu joyda nima desam bo'ladi sizni hech kim ko'rib turmayapti mandan boshqa hech kimni kamerasi yoi emas faqat man o'zimni o'zim ko'rib turibman shuning uchun ham bemalol savolinglar bo'lsa javob berishinglar mumkin eng qizig'ini aytib o'tib ketaman mahsulot haqida eshitganimda manda umuman fikr paydo bo'lmagan sababi biologiya kimyo sohalarini umuman o'qimaganman ok o'qishda ok işte. man tarixga qiziqaman doim tarixni o'rganganman lekin mana shu sohaga kelib kulgili bo'lsa ham aytaman yuragim qayerda joylashgan buyragim qayerda joylashgan jigarim qayerda joylashgan shu narsani tushunib yetdim yuragimga nima kerak buyragimga nima kerak hammasini tushunib oldim aynan bu sohada manga oz bo'lsa ham bilim berildi endi bu bilimlarimni yani, chuqurroq o'rganishga harakat qilyapman shuning uchun ham sizda ham oddiy deb o'ylagan savolingiz bo'lsa balkim bu berib bo'lmaydigan savol deb o'ylashingiz mumkin bemalol berishingiz mumkin yoki bo'lmasam telegram chat orqali yozib turib qanaqadir aytishga e, balki ko'pchilikda tortinish hissi bo'ladid shaxsan o'zimda ham xuddi shu narsa bo'lgan hozir berib qo'ysam kimdir shuni e, ham bilmasmikan deb o'yladimikan degan fikrlar bo'lgan manda ham shuning uchun agar aytolmaydigan bo'lsangiz bemalol gruppaga yozishingiz mumkin chunki vaqtingiz ketyapti mana boshlanganiga bir yarim soat vaqt bo'lgan bo'lsa yarim soat vaqtingiz umringiz ketdi nimadir ola oldingizmi nimadir o'rgana oldingizmi yoki bo'lmasa qachon savol bo'lmasligi mumkin yuz foiz to'liq tushunadigan bo'lsangiz savol bo'lmasligi mumkin agar yuz foiz tushungan insonda ham baribir analiz sintez degan fikr ketadi rostmikan yolg'onmikan baribir analiz qilishni boshlaysiz shu holatlarda savol tug'ilishi mumkin yoki bo'lmasam umuman tushunmagan bo'lsangiz nima dedingiz o'zi kalsiy dedingizmi kainzim dedingizmi degan savollar tug'iladi shuning uchun ham o'zingizni vaqtingizni qadrlagan holda qanaqadir savollaringiz bo'lsa bemalol berishingiz mumkin yoki bo'lmasam bemalol guruhlarga yozishingiz mumkin agar <laughs> hamma yuz foiz to'liq tushungan bo'lsa bugun oramizdagi <laughs> mehmonlarimiz bugun oramizdagi biz uchun yangi tanish bo'lgan insonlarimiz ertadan bizni safimizda bizni hamkorlarimiz sifatida biz bilan birgalikda ishlaydigan insonlar sifatida ya'ni kelishar ekan shuning uchun ham yaxshilab bitta narsani so'ragan bo'lardim hech kim baribir to'liq ma'lumotga ega bo'lmasdan turib birov bilan e, nima desam bo'ladi hali bugun sizga o'n, on foizgina ma'lumot berildi xolos bugun siz tushuniningiz uchun sizga ozgina tushunarli bo'lishi uchun biz ozginadan ma'lumot berib o'tib ketdik keyingi safar uchrashuvlarimizda yana ham yan to'liqroq tushunasiz chunki bir marta qo'shig'ini eshitganingizda uni yodlab ololmaysiz ikki marta eshitasiz uch marta eshitasiz to'rt marta eshitasiz Uh, besh marta eshitish mumkin chunki xotira har xilda bir xilga xotira tez qabul qiladi tez unutadi bir xilga xotira sekin qabul qiladi sekin unutadi bir xilga xotira sekin qabul qilib tez unutadi unu yoki aksi bo'lishi mumkin Shun shuning uchun ham qanaqadir pratice perft deydiyu takrorlash bir ma'onosi eshitaversaiz eshitaversangiz tushuni olasiz aynan mana shu ma'lumotlar ozgina berilgan ma'lumotlardan xulosa chiqazib yoki bo'lmasam bilaman doim kimlar bilandir maslahatlashib ish qilamiz eshitganlarimizda kimdir xursandchiligidan aytadi kimdir tushunmaganidan aytadi kimdir yana qanaqadir qo'shimcha ma'lumot olish uchun aytadi shuning uchun ham sizda bugungi ma'lumotlar bo'yicha qanaqadir fikrlaringiz mulohazalaringizni manga olmagan bo'lsangiz ham balkim yaqinlaringizga aytishingiz mumkindir kimdir borib uydagilarga aytadi kimdir do'stiga aytadi kimdir taksiga o'tirib ketayotgan bo'lsa taksiga aytadi aynan mana shu bitta narsani sizdan so'rab qolgan bo'lardim hali bu bo'lmagan hali yuz foiz tushunib yetmagan narsangizni hech kim bilan maslahatlashmang o'zingiz bilan o'zingiz maslahatlashib yoki mutaxassis bilan maslahatlashing man ustozlarim birinchi marta aytishganda juda yam manga qiziq tuyulgan tushing og'risa kimga borasan deyishganda hech o'ylab o'tirmasdan stomatologga boraman deganman doktorga boraman desam ha yaxshi unda bo'lmasam adashib kardiologga yoki ginekologga kirib qolmagin ya'ni bu mahsulotlar haqida bu soha bo'yicha san yaqinlaring ichida tanishlaring ichida eng ko'p ma'lumotga ega bo'lgan inson sansan o'shaning uchun ham ma'lumot yo'q bu soha haqida bilmagan insonlar bilan maslahatlashib qo'yma chunki sanga kardiolog hech qachon tishlaring haqida ma'lumot berolmaydi degan javob berishganlarida man tushunib aytganman shuning uchun ham sizga ham shunaqa tavsiya bergan bo'lardim balkim aytarsiz chunki qilmag degan ishni insonmizda qilib qo'yamiz ko'pincha shuning uchun ham ogohlantirib qo'ydim qanaqadir siz kutgan javoblar kelmasa siz xohlagan javoblar kelsa o'zingizdan o'pkalab yurmang shuning uchun ham ma'lumotlaringizni to'g'riroq qilish uchun mutaxassis bilan bog'laning siz taklif qilgan insonga bog'laning va yetarli kerakli ma'lumotlarni olasiz sizlar bilan ko'rishib turganimdan kimnidir ismini yozuvini o'qib turganimdan kimnidir rasmlarda ko'rib turganimdan kimnidir ish holatda ko'rib turganimdan juda ham xursandman hammanglarga xayrli kun yaxshi o'tsin kuninglar ishinglar bardavom bo'lsin charchamanglar olloh kuch quvvat bersin hammanglarga hammamizni iloyim o'ylagan maqsadlarimizga yetsin yana ko'rishguncha xayr deb qolaman sog' Sal bo'linglar salomat bo'linglar rahmat gulnandon minnatdorman rahmat